Hurmatli obunachilar, 07-miz 2007 yılda ishlab chiqarilgan. Xo'p, sakka diskka balonlar qo'yib chiroyli qilib olib chiqishgan. Bir qator asbujit, motorlari yaxshimi? Rasxoti yo'q-a? Injektorda bu. Hoppa. Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridan Mers 202 qora rangda mana ko'rib turibsizlar. Inamarkalar qatoridamiz. Bu qism yo'q, xudo xolasa chiroyli qilib inamarkalardan bosishga harakat qilamiz. Xo'p, qiziqqonlar aloqaga chiqib. Mashina qayerdiki? Dang'arani kiygan akalar. Yap yo'q. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga tez va qulay, ishonarli kirdi chiqdini tavsiya etaman. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz uchun Rossiya Qozog'istonga kirdi chiqdi xodimlar bo'lsa, mana shu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Oybek akamiz aloqada ishonarli, tez, sifatli va qulay. Aloqaga chiqib ko'rasizlar mana shu tepadagi raqamlarga. Nivani skvozlariga akalar, oq rangda 81 yilda ishlab chiqarilgan balonlarimiz o'rtada. Hurmatli obunachilar, 96 yilda ishlab chiqarilgan xo'p, Nexia'miz, Matiz'imiz bor, sariq rangda. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Eng qizig'i variantga chiqarmagan bular. Oldindan necha pul beramiz bularga? 500 beramiz. 1 yil 2 yilga chiqaradim variantga. Kelishilgan holatda. Gap yo'q. 500 dollar puli borga mana xolasalaringiz Matiz, xolasalaringiz Nexia minib ketaverasiz. Hurmatli obunachilar, 94 yilda ishlab chiqarilgan Tauriyamiz. Xo'p, o'tgan bozor ham adashmasam, asa chiqargan edik. Hozir jinda kelish olmayapti-ku. Qiziqqonlar aloqaga chiqib ko'rasizlar, mashina sotilmagan. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu qismga Qo'qon mashina bozoridan qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib inamarkalardan 07 ni zo'ri chiqqan ekan, uni ham sinovga qilganmiz. Xudo xolasa ko'rasizlar, Mers zo'ri chiqibdi. Variantga Matiz Nexia'miz bor ekan. 500 dollar pul bersalaringiz bo'ldi, meni ketaverasizlar. 1 yil 2 yilga variantga chiqar ekan. Oyiga 200-300 dan uzvorishga aloqaga chiqamiz akalar. Qo'qon mashina bozoridan bo'ldi. Kamchiliklari bo'lsa kommentariy yozib qo'yasizlar. Niva ham bor bu qismga. Niva ham chiqarganmiz. Yaxshi holatda egalaridan, dehqonlardan qilib. Layt gumlatamiz, sog' bo'linglar. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol, yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridan Mers 202 qora rangda mana ko'rib turibsizlar. Inamarkalar qatoridamiz. Bu qism yo'q, xudo xolasa chiroyli qilib inamarkalardan bosishga harakat qilamiz. Xo'p, qiziqqonlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xolasa kelishtirib yo'lda qilib berishadi akalarimiz. Kraskalari qanday buni aka? Kapotni qanotida, betida bor. Kapotni betida bor-a? Qolgan joyi toza. Yurgani qancha? 400 ming kilometr yurgan. Hozir sizlarga bir tashqi ko'rinishlarini bir obzor qilay. Hozirda. Xo'p. Mashina qayerdiki? Dang'arani kiygan akalar. Yap yo'q. Motor necha obyom deyiladi endi bunda? 111 motor. Brusak. 1111 motor. Mers mana akalar.
İçki halatını görüyorlar bunu. Hop. Mers bar, Pioneer magnetofon. Pultları bor akalar. Oldini qanday ochamiz oldini? Bu hozir biz ham diqqat qilib qolyapmiz mana har doim. Ichki salon akalar. Motorni ochib bering aka. Motor holatini ko'rsatamiz akalar, hozir chaklarigacha chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha. Radnoy oldilar endi, xudo xolasa. Nat yo'q. Mers. Motorlar yaxshi, ancha yurgan bu aka. Rasxoti ham yo'q avtobus. Rasxoti yo'q. Gazi bormi buni? Gazi yo'q, benzin. Benzinda yurgan faqat. 7 ta rasxot qiladi. 7 ta yuziga. Yaxshi yurar ekan. Arqani otsak bo'ladimi? Bagajda? Gap yo'q lekin mana arqa holatini. Damkirat. Akkumulyator holatimiz. Narxi nechi pul aka buni? 6.5 kami bor. Shtir sanaganga nechi pulga berib yuboramiz aka? Kelishamiz. Kelishamiz aloqaga chiqsin. Bermaganimiz uchun naqdga. 5.5 ga borib qoldi. Ha, o'zi 5.5 ga borib qoldi bermaganingiz. Aloqaga chiqsin. Xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 94lik 256 1444 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Mersimiz ko'rib turibsizlar, 220 deyiladi bu. 202. Motorda rasxoti yo'q ekan, 400 ming yuribdi mashina. Asa kapotda betida kraskasi bor ekan, qolgan joyi xudo xolasi toza. Aloqaga chiqaverasizlar. Generalni, penalni hammasi bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 07-miz 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, sakka diskka balonlar qo'yib chiroyli qilib olib chiqishgan. Rangi qorami amaki buni? Baqlajonmi? Baqlajon svetda. Xo'p, 17 diskka balonlar qo'yib bo'lgan. Kraskalari qanday buni? Bir qator asbujit. Motorlari yaxshimi? Rasxoti yo'q-a? Injektorda bu. Oppa. Xo'p, hurmatli obunachilar. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqa olamiz. Akkumulyator holatda. Motorlarni yaxshi deyishdi. 올di orqalari yaxshi ekan, butun ekan. Tonirovkalargacha qilib qo'yilgan. Eshik holatimiz, ichki salon. Xo'p, Pioneer magnetofon 5 tali karobka. Poli tashab qo'yilgan. Chexollar taqilibdi. Gazi nechtalik amaki? 75 talik temir kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Balonlarimiz holati 17 diskka balonlar qo'yib qo'yilgan mana orqa holatimiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olamiz akalar. VAZ 2107. Bagajda otsak bo'ladimi ostiga? Oppa. Sumka ekana taylari ham, eshiklari ham sumkami? Sumka qilingan 75 talik temir gaz bokimiz bu yoqda. Nech pul narxi buni, ostiga? 3.5 kami bor. Sizga dehqonchilik bu? O'zingiz mashinangiz. A, shu yerda bitadi dokument. Variantchi. Bir 1000 pulimiz yetmay qolsa qilib beramizmi? Bir oy 2 oyga. Nah bo'lsa yaxshi. Qani aloqaga chiqsin, o'ylab ko'ramiz bir ishonarli bo'lib qolsa amaki. Bo'la oladi. Telefon raqamingiz? 93lik 737 2576 raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Bermaganimizcha bugungi bozorda. 28 2800 yo'q, bermayapsiz. Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqishadi. Tezkor, ishonchli va arzon yuk tashish xizmatini sizlarga tavsiya qilaman. Moskva yoki Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda O'zbekcha gap kanalidan desangiz chegirmalar bilan yetkazib berishadi.
Nike. Nivaning skvozlariga akalar, Oqrangda 81-yil ishlab chiqarilgan balonlarimiz o'rtda. Kraskalar endi bo'ladi 81-yil ishlab chiqarilgan. Gazi bor ekan akalar. Va mana oldi holatlarni bir chiroyli qilib sizlarga ma'lumotlarini ko'rsatib o'taman. Balonlarimiz o'rtda. Motorlar yaxshimi? Opa, 06 motor. Gazi nechtalik? 100 talik. Qancha yuradi endi 100 talik bilan? Yuradim bir 250, 200. 280. Yaxshi yurar ekan. 280 yursa. Xo'p, ichki holati akalar. Eshik holati Pioneer. Chexollar taqib bo'lgan, ilovani qo'yilibdi. Oldu arkaları bütünü ama ki? Oldu arka bütünü. Aha. Mustang o zaki. Gap yok. Hoppa. Gap yok. Samara'da kimler bu? Samara'da salam. Yadgar ekeler. Gap yok. Pulda kılıp gelişe olsun. Hakelerimiz bana salam ayeti yaptı. Pulda kılıp kele oyla Bahadır. Boş da fitte hemen. Ne miydi? Mustang. Yapıyor. Mustang'ga omad. Sağ ol bo'linglar aka sizlar ham. Xo'p, mayli. Xo'p, skoch ekan. Nech pul narxi buni? 2200. 2200 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolisa. Bermaganimiz sizga qusur bo'lmasa. 2ga berganmiz. 2ga? Bermayapsiz o'zi. Qo'sa yuradi. Telefon raqamingiz ayting. 99 027 33 09 8. 08 raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar akalar. Niva lekin oldi orqalari butun mashina. Motorlari ham rasxoti yo'q. Xudo xolasa aloqaga chiqib olamiz. Hurmatli obunachilar, 96-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Nexia'miz, Matiz'imiz bor sariq rangda. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Eng qizig'i variantga chiqadimi aka bular? Oldindan necha pul beramiz bularga? 500 beramiz, 1 yil 2 yilga chiqaradim variantga. Kelishilgan holatda. Gap yo'q. $500 puli borga mana xolasalaringiz Matiz, xolasalaringiz Nexia minib ketaverasizlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz, xudo xolasa. Kelishtirib beriladi. Yili necha edi? 96-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskalari bormi buni? Balonlarimiz holati. Bir qator asbizit bo'lgan, balonlari kelib qopdi o'zi. Hop. Motorni ochib bering aka. Aloqaga chiqib olamiz akalar. Hoppa. Sons endi motori? Sons motor. Oldi orqalari qanday aka? Yaxshimi? Xudo xolisa. Endi oladigan odam bir qator ko'rib oladi-da endi tekshirib. Xo'p. Gazi nechtalik? 100 talik temir. Ichki holati mashina luks ekanlar. Xo'p, poli ichki holati tashalgan, barqob qo'yilgan. Xo'p, 135 ming tablo ko'rsatyapti. Endi bilmadim qancha yurgan. Hoppa. Ichki holatlarimiz mana ekanlar. Va mana arqa holatimiz. Aka, faqat naqd variantga ketadimi bu? Aloqaga chiqib olasizlar. Telefon raqamingiz bunga? Telefon raqam? 95 lik. 044. 044. 2503. Bunga 500 beramiz, 1 yilga chiqib oladi bu yerga. Xo'p, kraskalari ichiga o'tmaganmi? Yo, pulni kraska sariq. İçiga o'tgan kaltaga yo'qmi? Yo'q, kaltaga yo'q. Buni balonlari yangi ekan-a. Balonlari yangi, mana 500 puli borga minib ketaverasizlar akalar. Xo'p, gazi bor ekan. Temir 65 talik. Va mana akalar, mashina prostoy. Rul holatimiz chexol, lilonli poli qo'yilgan. Xo'p, 537 ming yurgan. İçki holatimiz ko'rib turibsizlar.
va mana bu tomondan ko'rinishlari. Chexollar taqilgan. Gaz 65 talik. Mana turibdi. Bunga emas, telefon raqami? Aha. Nechiligida 90 lik? 95 lik. 95 lik. 044 25 03. Raqamlarga aloqaga chiqaramiz. Qayerlarga beriladi endi bu? Faqat Farg'ona viloyati. Farg'ona viloyatiga akalar. İkita maşinamız var, 500 pulu var ya. Alakaya çıkıyor orasıyla. Bir yıl ya bulsa ne pul buladı şimdi o kişi sunmazsa? Bir yıl ya ki, oy 300 alamız, oy 300'den bir yıl Matiz'de mi? Ha, Matiz. 300'den. 300'den oy ki. O Nexia'mız, 500 alamız, 200'den 2 yıl. 200'den 2 yıl. Ha, bir yıl ya ki? Bir yıl ya. A müddet 2 yıl. Bola orada. Yap yok, 200 dolardan zorlaşı 2 yıl yeken. Hürmetli abonacılar, 94. yılda işlep çıkarılgen Tauriyamız. Hop, ötken bozora madaşmasaması çıkarıgen edik. Hazırcında keliş olma yaptıken. Kızıkalı alakaya çık orasılar, moşine satılmagen. Gazı bora ama ki? Metanı bor. Metanı bor, ne 65 talik. 65 talik metanı bor, alakaya çık orasılar. Narkı ne çıpıl? 1000 dolar bu hatili yaptı. 1000 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Aloqaga chiqib orasizlar, 1000 dollar kami bor. Mashina butuna oldi orqalari. Kraska rodnoy. Bo'laveradi kraska rodnoy. Xo'p, balonlarimiz holati, dokumentlar behijolat. Ichki holatiga keladigan bo'lsak, ilolim pullik qo'yilgan magnitofonlarigacha bor. Hop, gazı bor akalar. Tauriya deyiladi. Kalongalarigacha qo'yib qo'yilgan Pioneer. Bagajda ossak bo'ladi. Balon yangi. Hop, skotch. Skotch balon bor. Hop, arqalari yaxshi, kalonka magnitofon, mashina tayyor ekan. Nechmiga bermayapsiz amaki buni? 800 ga bermayapsiz. Xo'p, 900 ga bo'ladiganini berasiz. Gap yo'q, dokument shu yerda bitadi. Bu dokument bo'laveradimi? Bo'laveradi. Aloqaga chiqish olsin. Telefon raqamingiz 99 bilan 99 lik 556 556 317 43 17 17 raqamlarga aloqaga chiqish olsin. Bozoringizni bersin, aloqaga chiqishadi. Yili necha aka buni? 95-yil. 95-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar bo'lganmiz. 29 yiladimi? Vaz 21 29 yiladi. Gazlari bilan akalar, mashina xudo xolasa tayyor. Chiqimi yo'qmi aka? Yo'q, chiqimi. Motor rasxatlari? Yo'q, motor yedi, ozmos. Ha, ozmos, Abdulla Abdulgacha. Bo'la oradi aka. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Akkumulyator holatimiz. Gazı bor 100 taligi? 100 taligi. 100 talik gazlari bilan. Xo'p, ichki salonlarga keladigan bo'lsak, mana ko'rishinglar mumkin akalar, ilolim pullik. Suvlari butun. Arqa holatimiz akalar. Bagaj qo'yilmagan, preseb tortmagan. O'zining nomizda. Qancha mindiz endi aka buni? Ozgina. Biror 1000 mindizmi? Mana arqa holatimiz akalar. Nech pul narxi? 18 yapmiz. 18 kami bor millionga. 18 kelishtirib beramiz. A, bermaganimiz qancha bo'ldi sir bo'lmasa mana shu bozorda? 13 million qo'shilsa beramiz. Xudo xolasa. Qayerda mashinasi edi? Furqat tuman. Furqat tuman. Telefon raqamingiz? 90. 90 lik. 157 157 1884 1884 raqamlarga aloqaga chiqib orasizlar. Bozoringizni bersin.